Assalomu alaykum do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Sizlarga yangi videoga ko'p turganimdan xursandman. Bugungi videomizda biz sizlar bilan birga noldan qanday qilib YouTube'ga to'g'ri videoni yuklashni va uni iloji boricha direkt chiqarish yo'llarini ko'rib chiqamiz. Biz sizlar bilan birga. Albatta birinchi tayyor kanalimiz bo'lishi kerak. Tayyor kanallarni ochishni bilmasangiz YouTube'ga qidirib ko'rib yozsanglar bo'ladi. Agar bu haqida video kerak bo'lsa, albatta videoda tagidagi opsiyani yozib qoldiringlar. Xo'p, mana shu oynamiz, kanallarni ochib bo'lganmiz va nima qilishimiz kerak bo'ladi? Xohlasanglar Telegram studiyadan, xohlasanglar Sazat bo'limini shu yerdan добавить video qilib tanlab olsangiz bo'ladi. Sazat bosib turib, hop bu yerdan vibrate faylni bosib turib, kerakli faylimizda video, ya'ni videomizni tanlaymiz. Videomizni tanlab olganimizdan keyin YouTube'ga yuklanadi. Mana shu oyna juda ko'pchilikda ko'rinadigan shu oyna. Kompyuterda yuklaydiganlar uchun ham, telefonda yuklasanglar ham albatta mana shunaqa nom tanlang, boshqa narsalar deb chiqadi. Agar telefonda ham kerak bo'lsa, albatta uni ham opsiyasiga yozib qoldirib bersanglar, buni ham sizlar uchun xudo xolasa taqdim etaman. Video nomi, videoni qanaqa qilib tuzishlarga bog'liq videoning nomini, ya'ni kontentinglar qanaqa, masalan, gamer sohasi bo'lsa, o'yin uchun nom topsanglar bo'ladi yoki bo'lmasam boshqa qanaqa o'shalar yo'nalishlarga bog'liq qilib turib tuzasizlar nomini. Ya'ni odamni o'ziga tortish kerak. Maqsad qanaqa? Masalan, hozir mana shu video ham meni YouTube'da video yuklashni qanaqa to'g'ri ko'rsatish. Endi qanaqa qilaman? Sizlarga imkon boricha hozirgi kunda albatta 21-asr o'sha texnologiya ChatGPTdan juda ko'pchiligimiz foydalangan. ChatGPT bizga yordamga keladi. Men ChatGPTga nima deb yozdim? Video nom topish uchun videoga YouTube yuklash haqida mavzu qilib ber deyapman. Zo'r, mavzu aniq. YouTube'ga video yuklash haqida mana senga kuchli va clickbait va senga mos nomlar deyapti. Oddiy va tushunarli bo'lsin deyapti. YouTube'ga video yuklash qanday qilinadi? 2026. 5 daqiqada YouTube'ga video joylash. Mana shunaqa clickbait nomlarni topsanglar ham bo'ladi. Ya'ni odam qiziqib turib bosadi ustiga, qanday qilib bosiladi. YouTube'ga video yuklashni 99 odam noto'g'ri qiladi. Siz shuni bilishingiz kerak. Shunaqa nomlar. Xo'p, nomni topib ber deyapman o'zim. Shunchaki agar o'ylanib bu yoqda o'qib o'tirgan yerimda turib, bo'ldi YouTube'ga video qanday yuklash to'g'ri haqida deyilyapti. Kapirat qilamanda. Buni o'chirib olib turib, YouTube'ga video yuklash qanday qilinadi? 2026 to'liq qo'llanma. Bo'ldi. Bu yerda bizda nom topdik. Endi keyingi joyimiz описание, ya'ni описание bo'limi. Qanday qilamiz? Video описаниеda video haqida to'liq tushuntirib berishimiz kerak. Ya'ni to'liq bo'lmasa ham 100dan bir 10%, 5% tushuntirib berishimiz kerak video haqida nima bo'lyapti, nima haqida. Yozamiz. Ushbu videoda deb mana shu описание ko'rgan bo'lsanglar, men qo'llab-quvvatlash uchun donat deyilgan. Albatta do'stlar, shu haqida ham aytib o'tishim, donat iloji imkon boricha videolarimiz sizlar uchun bepul taqdim etilyapti. Donatda qo'llab-quvvatlasanglar, albatta xursand bo'lardik. Kommentariyada o'zingizlar xohlagan fikrlar bildirib ketsanglar bo'ladi. Donat qilib turib, savollar bo'lsa, qanaqa muammolar bo'lsa, donat qilib turib yozsanglar, bu yerda men o'zim sizlarga aloqaga chiqib turib, o'zim albatta yordam beraman. Imkon boricha albatta donat qilib savol yo'llayotgan bo'lsanglar. Hop, opsiyada shu yerda nomlarni topamiz. Obuna bo'lishni unutmang va imkon boricha obunachingizga to'liq ma'lumot berishingiz kerak bo'ladi. Hop, undan keyingi opsiyalarni to'ldirdik, ma'lumotlarni to'ldirdik. Ijtimoiy tarmoqlarimizni ham albatta qoldirib ketishimiz kerak, chunki bu videomizdan keyin bizga aloqaga chiqishi mumkin. Shuning uchun Telegram kanalimizda, Instagram, qanaqa ijtimoiy tarmoqlar bo'lsa, albatta hammasini qoldirib ketishinglar bo'ladi. Endi hashtag, videoni ko'pchilik ko'p video ko'rgan bo'lsalar, videoning tagida 3 tagina hashtag ko'rinib turadi. Bu nima uchun kerak? Ko'proq albatta videoni u ham qidirib topishimiz uchun, YouTube'da osonlik bo'lishi uchun hozirda chiqarilgan. Endi qanaqa qilamiz? Bu hashtagni qanday qilib qo'yamiz deydigan bo'lsalar, ChatGPT yordamini so'ramasanglar, o'zingizlar topsanglar bo'ladi. YouTube asosiy hashtaglar mana YouTube deb yozsanglar, mana bu yerda ko'rinyapti. 30 million kanal, video 529 million videolar bor. Shunaqa YouTube deb yozilgan, YouTuberlar yozilgan, YouTube'da shunaqa imkon boricha videoyingizga aloqador hashtaglar tanlashingiz kerak bo'ladi. Mana shu 5 masalan YouTube Shorts, YouTube haqida bo'ldi. Men YouTube deb qo'ydim. Shu videolar qatorida rekta chiqadi sizda ham. Xuddi shunaqa 3 ta qilib to'ldiramiz. 3 ta to'ldirsak, mana YouTube channel, YouTube videosi, YouTube video 11 million ko'rilgan. Xuddi shunaqa qilib turib 3 tani tanlaymiz. Undan oshiqroq qilsanglar bo'ladi. Undan lekin 3 ta, 4 ta yo 5 tagacha, maksimal 10 tagacha qilsanglar ham bo'ladi. Undan oshig'iga YouTube sizlarda bunaqa hozir sun'iy intellekt qo'shilgani sababli noto'g'ri video yuklayapti, ya'ni oshiqcha clickbait qilmoqchi degan mazmunda bo'ladi. Undan keyingi qatorimiz значок, ya'ni videoni
obloshkasi. Videoda eng asosiy narsa, shuni ham video o'zlariga chiqaradigan narsalardan biri video obloshkasi. Imkon boricha bu narsani agar o'zingiz qo'lingizdan kelsa, o'zingiz qiling. O'zingiz qo'lingizdan kelmaydigan bo'lsa, albatta hozirgi kunda dizaynerlar ham bor. Shaxsan o'zimga o'sadi, o'zim ham Telegram kanalimga o'tib turib, opsiyasida bo'ladi Telegram kanaliga o'tib turib, zakaz bersanglar ham sizlarga o'zingizlar xohlagan narsani chiqarib videoni qilib beramiz. Xudo xohlasa, buni ham o'zimizga bog'lansanglar bo'ladi. Donat orqali bog'lansanglar yana ham yaxshi, chunki tezroq biz bilan aloqaga chiqasizlar. E'tiborli narsasi shu, qanaqa qilishimiz kerak deydigan bo'lsalar, mana bu yerda o'zimni obloshkalarimni bir ikkita tanlaganman. Obloshkani yasattiringlar imkoni boricha. Agar yo'q, mana bu yerda kesikka o'zim o'ynab turganim uchun ko'proq stream qilib turaman. Xudo xohlasa buni ham yaqinda kanallarni e'lon qilamiz. Mana shunaqa obloshka qilib yasasanglar bo'ladi. E'tibor tortish uchun agar yo'q buni bilmayman, qanday qilib buni qilsam bo'ladi desanglar, albatta bu ham ChatGPTga sizlarga yordam keladi. ChatGPTda qanday qilib yasaymiz desanglar, uning uchun Gemini hozirgi kunda ko'proq Gemini Google orqali yozsanglar bo'ladi. Google yozsanglar Gemini deb chiqib keladi. Yo'qsa iloslar to'sanglar bo'ladi. Geminiga kiramiz, sazda izobrazeniyaga kirib turib, bu yerda bironta rasmni o'zingiz rasmingizni tashab turib, o'zingiz rasmingizni tashlaysizda, menga 16 ga 9 razmerda obloshka yasab bering. Masalan, 16x9 razmerda YouTube uchun obloshka yasab ber deb yozaman. Bu уже mana videoni yasashni boshlayapti. Kechirasiz, rasmni yasashni boshlayapti. Bu yerda rasmni sizlarga tayyor qilib bergandan keyin mana shu yerga, mana shu joydan ismini xohlasanglar ismini qilsanglar bo'ladi, xohlasanglar boshqa rasmni yuklasanglar bo'ladi. Bo'ldi, bizda yuklangandan keyin bo'ldi. İşimiz bitti. Lekin shu narsaga yetib olinglar, videoning nomi va albatta shu obloshkasi eng birinchi o'rinda kerak bo'ladigan narsa. Xo'p, playlistlar. Albatta playlistlarga e'tibor berishingiz kerak. Bu nimaga? YouTube kanalingizga kirgandan keyin obuna bo'lishdan oldin albatta YouTube kanalingiz tartibli bo'lishi kerak. Playlistlarga ajratib qo'ysanglar, imkon boricha playlistlarga ajratsanglar, sizlarga obuna bo'lgan odamlar qiynalmasdan videolar topadi. Ya'ni qaysi bo'limni qanaqa. Agar sizlar ko'proq video har xil xohlasanglar, masalan, keysga o'ynaydigan bo'lsanglar, qo'llanmalar yoki bo'lmasa o'yinlar lavhalar, highlightlar, shunaqa narsalarni alohida bo'limlarga ajratib qo'ysanglar, YouTube'ga kirgan obunachilar sizlar u videolarni qidirib topa olmay qolishi mumkin. Shu playlistga ajratib qo'ysanglar, bemalol topa oladi. Hop, undan keyingi ishimiz videoni delete etib, shu narsaga e'tibor berib qo'yinglar. Bolalar uchun emasmi bu? Bolalar uchun qilsanglar, videoni ko'rayotgan paytda shuni agar pastga tortib yuboradigan bo'lsa, telefonda ko'rayotgan odamlar bu narsa to'xtab qoladi video. Bu narsa ham videoga ta'sir qilishi mumkin. Xo'p, nima qilishimiz kerak? Albatta ne video ne delete et, ya'ni bolalar uchun emas degan. Agar sizlar bolalar uchun kontent qiladigan bo'lsangiz, shu narsani tanlab qo'yishlar kerak, bolalar uchun bo'lmasa. Albatta sizlar bolalar uchun kamdan-kam video qilasizlar, shuning uchun net video ne delete etni tanlab olamiz. Bu yerda kerakli narsa, agar bu yerda sizlarga hozircha narsa yo'q. Bu mana shu bo'lim bor. Изменить контент, отслеживать на вашем контенте либо утверждение deyapti. Ya'ni xullas bu sun'iy intellektda tayyorlangan videomi deyapti. Bizda bu sun'iy intellekt orqali ko'pchilik video tayyorlamayapti hozirgi kunda, lekin tayyorlayotgan bo'lsa, belgilab qo'ysalar, bu ham YouTube uchun biladi. YouTube'da albatta bitta nuqtasini render qilib tekshiradi. Shuning uchun agar sun'iy intellektda qiladigan bo'lsalar, netni belgilab qo'ysalar kerak. Sun'iy intellekt orqali qilmagan bo'lsalar, sun'iy intellekt orqali qilgan bo'lsalar, albatta dani belgilab qo'yishingiz kerak bo'ladi. Kollaboratsiya bo'limlari ham bor. Kollaboratsiya yana qanaqa bo'ladi? Kollaboratsiya boshqa YouTube kanali bilan birgalikda kollaboratsiya birma-bir birgalikda video qilsanglar, shuni kanalni biriktirib ketsanglar bo'ladi. Progressit avtor ko'rgan kanalda qidirsanglar bo'lsa, masalan, Fezot ustozimizni qidirsak, men Fezotni belgilab turib birgalikda kollaboratsiya qilsak bo'ladi, agar u keyin unchalik u qabul qilsa agar shu narsani. Rashid avtomatik razvio epizod, ya'ni o'zida bu yerda ko'pchilik YouTube o'zi qiladi. Bu yerda kerakli narsamiz va eng asosiy kerakli joyi mana bu taglar. Taglarda qanday qilamiz desanglar, albatta bunga sizlarga yana bir bor Gemini sizlarga yordam beradi va endi mana shu nomni boyagi birinchidagi yozgan mavzuyimizga oid mavzu nomida taglar yozishni so'raymiz. Taglar yozib berish mavzuga oid. Agar bilmasanglar, shunaqa ChatGPTga yozsanglar bo'ladi. Sizlarga ana uje YouTube'ga video yuklash har xil tayyorlab beryapti. Ya'ni YouTube'da ko'proq qidiriladigan mavzularga oidmi? Kelinglar shularni belgilab turib, kopirovat qilaman, bu yerga joylab qo'yaman.
YouTube'ga video yuklash shunaqa qilib imkon boricha bu yerda 10 ta 15 tagacha imkon boricha ko'proq ketishimiz kerak shu tegilarda ham. Chunki eng asosiy ключевой so'zlar shular. YouTube sizlar videolarda mana shu so'rovlar orqali ham imkon boricha topib berishga harakat qiladi. Shuning uchun ko'proq aniqlik bilan videoning nomi va opsiyalariga bog'liqlashtirib turib birgalikda shu teglarga yozishinglar kerak bo'ladi. Shunaqa. Undan keyingilari yoziq video, ya'ni videoning tili qanaqa deyapti. Bu yerda asosan o'zbek tilida bo'lgani uchun men kontentim o'zbek tilini tanlab qo'yaman. Shu narsaga ham e'tibor bo'ling. Albatta bu ham qanchadir miqdorda sizlarning videolarga ta'sir qiladi. Bu qolgan narsalar bu yerda kerak emas. Data sozdание, ya'ni videoni yaratilgan vaqtlari boshqa narsalar kerak emas. Va undan keyingisi kategoriya bo'limi. Kategoriya bo'limida nima qilishimiz kerak? Bu yerda sizlarning videolar qanaqa nimaga oid? O'yin bo'lsa o'yin tanlab qo'yasizlar. Shunchaki blog yoki hayotiy videolar bo'lsa shuni tanlab qo'yasizlar. Shunaqa videolar sizlarning kontentinglar qanaqa bo'lsa shunaqa kategoriyaga o'zingizlarni belgilab qo'ysanglar bo'ladi. Bo'ldi, bizda shuni asosiy eng qilinadigan eng katta ishlarimiz mana shular. Hammasini tayyorlab olganimizdan so'ng mana bu yerda videoni yuklatirganim eng asosini shu narsaga e'tibor berib qo'yinglar. Проверка narshini найдено deyapti. Ya'ni tekshirish yakunlandi, hech qanaqa qoidabuzarliklar yo'q deyapti. Ya'ni videoni yuklayotganlarda agar sizlarda videolarda musiqa yoki bo'lmasam biron bir videoni olib turib boshqa joyga qo'ygan o'zlaringiz kontentlar ishlatgan bo'lsanglar mana bu yerda chiqib qoladi. Shu narsaga e'tiborli bo'linglar. Hech qachon boshqani videoni kontentini ko'chirmanglar boshqadan yoki bo'lmasam YouTube'da qo'yiladigan kino yoki qo'shiqlarni qanchadir qismini videolarga qo'shib ishlatmanglar. Albatta bu YouTube qoidabuzarligiga to'g'ri keladi va videolar bloklanishi mumkin, kanallarga strayk keladi, siz kanallar o'chib ketishi mumkin. Shu narsadan ehtiyot bo'ling. Undan keyingi ishimiz monetizatsiya bo'limiga sizlarda bor bo'lsa, bilet variant tanlovsizlar bo'ladi. Tanlab turib kerakli qismlarga monetizatsiyani qo'yib, keyinchalik albatta xudo xolasa hammaga nasib qilsa monetizatsiya yoqish. Monetizatsiya bo'lsa, albatta shu reklamani bo'lib xohlagan joylarga reklama qilsanglar bo'ladi. Unda ham aniq 100% chiqmaydi. Shuning uchun shunchaki yoqib qo'ysanglar bo'ladi monetizatsiyani. Menga hozircha kerak emas. Albatta bu yerda yoqib qo'y deyapti. Kerak emas bizga monetizatsiya. Undan keyingisi subtitr. Bu yerda ko'pchilikka subtitr kerak emas. Agar subtitr imkon boricha boshqa kengroq auditoriyaga tarqatmoqchi bo'lsanglar, albatta subtitr qo'shishinglar kerak bo'ladi. Undan keyingisi добавить, конечно, ya'ni videoni oxiriga videolarni rekomendatsiya qilasiz. Ya'ni bu yerda uni joylashtirsanglar ham bo'ladi. Kompyuter joylashtirsanglar, videoni boshqa videolaringizni shu videoni oxirida, ya'ni oxirgi sekundlariga mana bunday qilib turib qo'ysanglar bo'ladi. Keyingi videoni, masalan, keyingi videoning davomidagi undan keyingi qism, shunaqa qism qilib qo'yadigan bo'lsanglar, videoni shunaqa joylasanglar bo'ladi, shu qism bo'limiga bu turib. Yoki bo'lmasa randomniy video chiqarib beradi shu konец zastavkadan. Endi добавить подсказка, ya'ni podsaska qanaqa desanglar, bironta videoni belgilab ketsanglar bo'ladi mana shu joyga, uni nousdan aktivatsiya qilish videosi. Videoning tepasida chiqib turadi mana bu joyda, aktivatsiya qilasizlarda. Shuni qo'yib qo'yasizlarda bo'ldi. Mana shu videoning tepasida shu joyda chiqib kelib beradi bizda. Undan keyingilar hozirgi kunda test sinovda, hali emas, viktorina va добавить fayllar ham xudo xolasa chiqyapti. Keyinchalik qo'shilib bo'lsa, viktorina ham qilsanglar bo'ladi. Hozirdan bor viktorina, lekin bu to'liq test rejimida, hali to'liq ishga tushgani yo'q. Keyin добавить fayllar ham bor. Keyinchalik chiqib qoladi bu добавить fayl, hali ishga tushgani yo'q. Ya'ni fayl biriktirib ketsanglar bo'ladi. Undan keyingi oxirgi ishimiz videoni открытый dastur qo'ysak, hozir dastur belgilab turib, опубликовать bitta bosadigan bo'lsak, videomiz hoziroq chiqadi. Ya'ni 15:30 da shundoq chiqadi tezda. Yo bizda qanchadir vaqtdan keyin qo'yaman deydigan bo'lsanglar, запланировать premyerani xullas planlashtirib qo'ysanglar bo'ladi. Yo'q, men ertaga 10-kuni qo'ymoqchiman. Soat mancha mana shu 17:00 da qo'ymoqchiman, bo'ldi. Shu vaqtda запланировать publikatsiyani yozib qo'yaman, bo'ldi. Planlashtiriladi. Lekin oldinroq shu ertaga chiqadi, uni ertaroq kanalga bildirib qo'yishim kerak degan bo'lsanglar, назначить premyerani belgilab qo'yamiz. Oldinroq chiqib turadi. Sizlar shu vaqtda boshlanadi deb turib kanallarda e'lon berib turadi. Bo'ldi, agar yo'q, faqatgina o'quvchilarni uchun qilmoqchiman, dastur o'zimiz dastlab qo'yganmiz desanglar, faqat bu yerda, ya'ni o'zingizlar o'quvchilar uchun silka orqali beradigan bo'lsanglar, yo bo'lmasa faqat mana shu obunachi uchun kerak degan bo'lsa, go'zal pazaratelь belgilab turib, ismini yozsanglar, shu odamni o'zi chiqib turib, faqat shu odam uchun ochiladigan bo'ladi video. Ya'ni bu qanaqa holatlarda kerak bo'ladi? Ya'ni o'quvchi pulli darslar, boshqa darslar uchun kerak bo'ladi.
Sizlar uchun eng kerakli vaqt shu открытие bu shuni bosamiz va upload qilib bitta bosamiz, videoni o'zi bizga chiqib kelib video chiqqandan keyin bemalol mana shunaqa o'zlariga ko'rinadi. Albatta bu videoga kirib turib, birinchi kommentariyaga o'zingizlarni opisiyaga kommentariyaga yozib qoldirib ketinglar. Birinchi video haqida videoga like bosib, kommentariya qoldirib ketinglar degan videoni albatta qoldirib ketinglar. Bu narsa sizlar uchun kerak bo'ladi. Mana boyagi YouTube uchun obloshka sirlari shunaqa narsalar haqida bo'lyapti. Mana ko'ringlar. Shunaqa qilib, bemalol o'zingizlar yasab turib, shu videoga qo'shsanglar bo'ladi. Shu narsaga ham e'tiborli bo'linglar. Xo'p, barcha narsani sizlar uchun o'rgatib ketdim. Albatta buning uchun shu videoga shu yergacha ko'rib turibsizlar. Albatta videoga like bosib turib, kommentariyaga fikr izohlaringizni yozib qoldirib keting. Albatta download orqali qo'llab-quvvatlash ham albatta esdan chiqmasin. Videoni keyingi videolarda ko'rishguncha xudo xolasa sog' bo'linglar. Keyingi videolarimiz nima haqida bo'lishini albatta yozib qoldirib ketinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, görüşürüz.